Toshkent viloyatida 2 yoshli bola salkam 5 metrlik hojatxona chuquriga tushib ketdi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi xabariga ko'ra, voqea joriy yilning 13-may kuni Toshkent viloyatining Zangiota tumanida ro'y bergan. Biz aynan bolakayni qutqarishda ishtirok etgan xodim bilan suhbatlashdik. Yosh g'udak chuqurlikka tushib ketganligi to'g'risida xabar kelib tushdi. Xabarga ko'ra, qutqaruv ekipaji bilan voqea joyiga yetib bordik. Yetib borgan vaqtimizda xonadon hovlisida joylashgan hojatxona ichida 2 yoshli o'g'il bola g'udak tushib ketganligi ma'lum bo'ldi. Uy egalari qutqaruvchilarga o'z vaqtida xabar bermaganlarida xodimlar bolakayni chuqurdan sog'-salomat emas, jonsiz holatda ham olib chiqishlari mumkin edi. Ma'lum bo'lishicha, voqea joyiga darhol tez yordam xodimlari ham yetib kelib, bolakayga yordam ko'rsatishgan. Qutqaruvchilar tomonidan amalga oshirilgan sa'y-harakatlar natijasida bolani hojatxona ichidan qisqa vaqt ichida sog'-salomat chiqarib olishga muvaffaq bo'ldik. Hozirda bolaning ahvoli yaxshi. Voqea joyiga zudlik bilan yetib borib, bolakayni qutqarib qahramonlik ko'rsatgan favqulodda vaziyatlar bo'limi hamda tez yordam xodimlariga minnatdorlik bildiramiz. Barcha ota-onalardan yosh bolalaringizni hovlida nazoratsiz qoldirmasligingizni so'rab qolamiz. Aytmoqchi, ushbu lavha qurilish binosida suratga olindi.